Hurmatli obunachilar, Qo'qon mashina bozoridamiz. Isuzu so'raganlarimizga bortlisidan CNG motorlisi yo oddiy, ya'ni 120 bitta ot kuchiga ega Isuzulardan ham ko'rsatdik. Yoqsa like bosib, kanalga obuna qo'yinglar. Samosval labuzlar birga akalarimiz bo'lsa ham, mana shu videoni ko'ringlar. Samosval bir dona chiqqan, o'shani ko'rsatganmiz. Ikkita, u agar ikkinchisi ham ruxsat bersa, uni ham ko'rsatamiz akalar. Variantga ham bor akalar. Avto kredit qilib olaman degan sanlarning ham bor. Naqd pulga so'raganlarga arzonroq qilib tushib beradi xon. Isuzular bor. Orqamda bortlisi turibdi akalar, 17 mingga bermayapti. Qo'shilsa sotiladi. Video davomida reklamalar bo'ladi akalar. Bu reklama qo'yishimizdan sabab albatta mana shu kanalimiz rivojlanishi uchun endi har bitta insonni uyda bola chaqasi bor deydi, xuddi shunday. Sog' bo'linglar akalar. Toshkent Motorsda juda katta yangilik. Bundan tashqari Toshkent Motorsda mikroavtobuslardan Jaksonda 21 o'rindiqli zavodskoy gaz va benzinlik, Jak Vitor 13 o'rindiqli benzinlik, Jak M4 11 o'rindiqli va Jak M3 Plus 9 o'rindiqli benzin mikroavtobuslarimiz ham kirib kelgan. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarimizga bog'laning. Bundan tashqari salonda elektromobillarimiz ham mavjud, ularda ham katta skidkalar ketmoqda. Undan tashqari akalar, mana bu yerda ko'rasizlar, Gurzovoy texnikalar, spes texnikalar so'raganlarga 8 metr 11, xolos 18 tonnali bo'lgan FAF, Chakman, Hova, Hova Vishka, dubl kabinali hamma texnikalar kirib keladi. Ha, Yaponski. Yili 18 akalar. Salarka, Yaponski 130. Bittali dedingiz, ha? Otkichi. Mana balonlari yaxshi ekan, puliga, chexoli. Maktablar bor. Konditsioneri ham bormi aka? Lyuks konditsioneri bor. Ruzigi lukka bo'ladi. Yurgani qancha? 436. 436 ming yurgan. Uzunligi 5 metrmi? 27 kubi. Ha, katta ekan bu, ha. Uzunligi 5,5 metrlik ekan, 27 kubi. Bu zavodskoydan ancha uzun ekan akalar. Hamma yo'q zavodskoy deyapti lekin. Rama butun aka, ha? Buni ichkarisi ham uzun ham baland, kubasi ko'p ham mana. Holati ichkarilari ham. Nechta pul narxi aka buni? 35 mingdan ozgina yuqori. 35 dan ozgina tushib berasiz. Kami bor. Nechta pulni ko'rdi aka bozorda? 31-32 qilishdi. Bermadingiz? Yo'q. Variant barter bank. Banki bor, tayyor banki. Chay, xolasiz banki bor. Yopilaveradi. Qancha pul berish kerak sizga bunga? Kelishamiz, ransiyasini. Telefon qilishaveradi, kelishaverasiz. Banki bor. Telefon nomeringiz? 91lik. 91lik. 127. 127. 20-21. 20-21 raqamga chiqishaveradi. 27 kubali, ha bu aka. Qayerdagi mashina? Qo'qon. Qo'qonniki. Bo'ldi aka, qo'ng'iroq qilishar. 22. CNG bu? CNG zavodskoy metallisi akalar. Yap yangi. Pashti. 92 ming yurgan. 92 ming yurgan. Xo'p. Qo'shganmi smetan? Yo shu xolos. O'zi 300 talik, ha? 92 ming yurgan. Bes konditsionermi yo konditsioner bormi? Iya, lyuksi bu. Bu lyuksimi bu? Bo'ldi, konditsioner ham bor ekan. Poliklari bor. Chexol qilib qo'yibsiz. 3 kishi bemalol ketaveradi, ha? Bo'ldi. Mana. Bolalar o'rnatib qo'yibdi. Zapasga bor. Rama butun. Jilti yangimi? 92 ming yurgan aka. Mana ichkarilari. İşte ya. Bitti sezon da ne? Bana. Bu kança götüren ne deki bunlar? Ha? 5 ton dalik. 5 ton dalik ha? Bu torazga çüyat mı bulamak ya? Çümeydi ha? Torazga çümeydi ki hele bana. Hoca ki kança indi ne yaptı? 50 mi? 50 mi? Kama bor. Ko'rishni qabilasan. Mashinaning yoniga kelib, minib ko'rib, yoqsa pul sanaveradi. Nima qilib beramiz yengillik qilib?
İngilizce yok mu? Gelişen mi? Variant parayla mı verirler mi? Verirler. Geliş olsun, telefon kılış olsun, variantla geliş olasın. 988 9 88 88 00 15 00 15, ne çili bu kodu? 90 90'lik 988 00 15 rakamı çıkıp orası lak ile bana 91 bin turist kilometre yürürken ne? Krediti yok. Krediti yok, ama yok, taze. 2015 bana yine bitti Isuzu yakalar. Hop, 20 bittalik aka bu 120 bittalik otkichiga ega. U CNG bas akalar. Tozasi. Tozasi, polilari, chexollari bor mana. Hop, metani bor, metan deyman, magnetofonlari bor akalar. 445 ming yurgan. Aha, qani? 445 ming. Toza yurgan. Ro'l egilibga bo'ladi, pastga tepaga. Albatta. 2 kishi u yoqqa, 1 kishi, 3 kishi bemalol ketaverasizlar. Ramas butun. Nechta metan bor? 4 tami? 4 ta 100 talik. Bana. Kanayla ortağınca çıta çap kurduğun için değil mi? Ne? Kuraydın mı? Kanca bunu? Doğru? Bizdeki mi? Zavad çıkıyor. Zavad çıkıyor. Mı bu? Doğru saysan diye. Şuna bulattı. 5 metre bu muydu Murat, doğru mu? Afsona tv aka. Mana medallari bor. Bu yoqda, bu yoqda metani bor. Ko'rinishlar. Bozorga? Mashina bozorga? Isuzu purishmadi o'zi. Ha, oldin Isuzu sotardingiz a. Hozir o'zingiz minyapsiz endi. Yo'q. O'zimingga o'sha tirikchilik. Ya mana necha pul bu aka? 31 ming. 31 ming dollar. Kami bor. Kami tushib beramiz. Qancha qilishdi aka bugun bozorda? Bugun hozir bittasi 30 ming dedi. Kelisha olmayapsizlar? Orqadagilarmi akalar? Yo'q. Xullas 30 ming atrofida plusmingiz kelishaverasizlar, ha? Telefon nomeringiz. 91lik 678 76 60 raqamiga qo'ng'iroq qilib turadi. Dokumentda muammo yo'q. Motor, xadovoylari hamma yo'g'i joyida. Nechta tonna bosgansiz, eng ko'p bosganingiz? 7 tonna. 7 tonna, 6 tonna. Farozga tushmaydi hozir, ha? Yo'q. Bo'ldi aka, qo'ng'iroq qilishga kelishib olasiz. 2009 ham bor mana akalar, Isuzu. So'ragan akalarimizga mana. Buni ham ko'rishlaring mumkin, bortlisi metallari bor. U yasalgan aka. Nimasi avtobus buni aka? Hamma yo'q avtobusmi? Ramasi. Motor ham avtobus. Rakem avtobus. Bitta turshi Isuzu ekanda buni. Xo'p, polilar bo'lgan, chexoli bor, ro'l egilibga bo'ladi. 3 kishi bemalol ketiladi mana. Balon yaxshi ekan, ha? Nechta metan endi aka bunda? 5 ta. Bu yoqda 2 ta. Bu yoqda 3 tami? Bu yoqda 3 ta. Uzunligi qancha? 480 uzunligi akalar. Mana ko'rishlaring mumkin. Isuzu minaman deganlar bo'lsa. Qo'shimcha 100 talik qo'yib qo'ygan ekan bu yerga, shuning uchun. Bortli. Mana bu yoqlarda ham. Bu ham 100 talikmi deyman, ha? Hoji bu. Chiqarlar. Haqiqiy pul topiladi ha mashinalar mana. Samosval qilsangiz ham bo'ladi. Qancha endi aka bundan? 19 dan tushib beramiz ozgina. Kami bor. Metanda qancha yuradi aka? 400 yuradi. 300 yuradi ha bemalol. Nechta tonna bosasiz? 10 tonna? Endi 10 tonna yuk bosilaveradi bemalol. Xorozga tushmaydi. Endi tekis yo'lni hisoblayapsiz-da, to'g'rimi siz? Eng ko'p bosganingiz. Terolga 5 tonna. Ha, 5 tonna. Xo'p, qancha qilishdi bugun bozorda aka? 17 ming qilib bergan. 17 ming dollar so'radi, bermadingiz. Qo'shilsa sotiladi. Motor, xadovoy, korobka, zadi emas, joyida. Rasxod qilmaydi, tent ruxsati bor. Bor, bor. Tent taqib yuraveradi. Tenti ham bor, ha? Bor, tenti yo'q-ku? Ha, yo'q, ha. Bo'l, telefon nomeringiz aka? 97. 97lik 205. 205. 45-88. 45-88 qayerdiki mashina? Rishton. Rishtondiki. Rishton qayerdan? Todadan. Agar yo'q. 2009 Samosval mana akalar, Isuzu so'ragan akalarimizga mana Samosval.
Hacıbam bir baştan noldan terip çıkan bunu. Hamı senci. Bitti rama? Avtobus. Hangi senci ekeler. Motoru geçe. Metan diye bana görüyorsunuz. Zavatsko yoktu da şeker. Hacıbamız ha hacıba. Çikollar bana. Pol ne pollik. Bir de kendi senelerim kokmanı açtı ha? Şimdi koyuyorum. Şimdi kokmuyoruz ha? Ha ungen teyirle koyuyoruz. Teyir. Şilen gelen olasalar. Şilen gelen olasalar. Şilen balon yakışıyor ha? Yani yangi koyuyorsun. İki silindir ekeler. İki de 150 TL'lik. Bu yağda 150, bu yağda 300 TL'lik o şey. 300 lira da hacı bu. 250 yüksek gerek. Ha 250 lira mı? 250 lira da. Bana. Rezinkelerden koymuşsun da mı? Satılar bana sıroşma. Çıkarlar. Soruyoruz uzunluğu kaç ekan? Hacıba bunun uzunluğu kaç? Turu 15 ha? Turu 15. Sıroşunu satamam de yaptı. Nakpul bulsa arzu rakı biremem de yaptı bana. Telefon kılı orası layak ele bana. Tayyor. Başka çakıp zekası söz. Kısılarıyın başka çakıp zekası oyan kılı biremem. Arzu rakıdan yasat soru yasasılarıyın. Arzu rakıdan bana yasat biremem. Albatta, hava sıq. Uyda oturib, akalar bemalol ko'raverasizlar yon boshlab. Mana. Qancha endi bu narxi? 32. 32. Kami bor? Kami. Ozgina tushib berasiz, xudo xolasa. Tushib beraman. Bo'ldi. Qancha qilishdi bugun hoji bobom? 28. 28 qilishdi, bermadingiz. O'tgan. Kelishim var. Kelishim var. Motor rasvot qilmaydi. Hiç qanaqa rasvoti yok bunda. Tayyor mashina. Nechi telefon nomeringiz? 94. 94lik. 558. 50-50 ha? Bo'ldi. 50-50 raqamiga ish qo'rasizlar mana. Isuzu ishbozlariga kelar.